degan mavzuni anons formatini reja qilganmiz. Xudo xolasa 6-dekabrda Ulug'bek aka, bo'lmasa shu yerga taklif qilamiz. Ulug'bek aka Hoji Ahmedov Compass Consulting korxonasi rahbari. Har bir korxona borki, ma'lum bir paytda ruchnoy upravleniyadan keyin avtomatik upravleniyaga intilamizda, avtopilotga chiqishini xohlaydi. O'shaning uchun avtopilotga chiqqanda biznesni mashtabirovat qilish tizimlari qanaqa, jahon tajribasi qanaqa, yoki o'zimizni ko'zimizga ko'ringan ko'rinmagan qirralari qanaqa degan savol hatto bizani ko'pincha o'ylantiradi. Chunki bizani ichki dunyoyimiz yoki deylik biznes protsesslarimiz yoki tajribalarimiz ba'zida o'zimizga to'siq bo'ladi. Kechagina Ulug'bek aka bilan anonslarni syomka qilib oldik va bugun biz Ulug'bek aka bilan iltimos qildikki, sizni aynan xudo xolasa 6-dekabrdagi bizneslarni jahon darajasidagi bir miqyosga olib chiqish yo'llari, usullari va shular haqida bir qisqacha anons qilib bersangiz dedik. Ulug'bek aka, nimani yoritamiz? Kelgan mehmonlarga anons qilib bersangiz. Eshityaptimi? Bundan oldingi praktikumda shu birinchi qatnashganimda ham tizimlar edi, lekin uni birinchi qismi tadbirkorni shijoati, tadbirkorni shaxsiy bir munosabati haqida gapirildi ko'proq. Va o'shanda albatta endi bu tadbirkor o'zi qay darajada bo'lsa, kompaniyasi o'sha darajada bo'ladi deyildi va undan tashqari 7 xil sistema haqida mavzu ochildi, keyin bir o'tib beraman deyildi, chunki vaqt yetmagandi. O'shanga nasib shu masalan. Shunga nasib 6-dekabr ekan. Jahon standarti, ya'ni kompaniya mirovog klassi deymiz, o'sha jahon standarti kompaniyani qurish uchun qanaqa tizimlar bo'lish kerak va bu tizimlar haqida sal chuqurroq bir tushuncha beramiz-da endi o'sha tizimlardan foydalanib, ishlatib, kompaniyani keyingi darajaga olib chiqishga yordam tegadi degan umiddamiz. Asosiy bittikda bo'lini aytib o'tingda, nimada muammo? Olib chiqish hamma xohlaydi, lekin olib chiqish jarayonida bilib yo bilmay nima xatolarga duch kelamiz va qimmatga tushadigan hollarni yoritib bersangiz va o'shani qandoq batafsil yoritishimizni ham bitta kesin aytib bersangiz. Endi haqiqatdan og'riq nimadan iborat? Hamma rivojlanish xohlaydi. Endi rivojlanmoqchi bo'lib bir qancha elementlar bor-ku, endi savdo tizim bor, marketing tizim bor, ishlab chiqarish bor, kadr bor. Qayerga borsak, kim bilan deb o'tirib gaplashmasak, hammaning o'ziga yarasha dardi bor-da. Endi bu yerda ikkita yo'nalish, bittasi problemani yechim, ya'ni to'xtab turgan, ushlab turgan joyda yechish tizimli orqali yoki men yaxshiman, normal holatim, normal, lekin professional bo'lmoqchiman, keyingi darajaga chiqmoqchiman, yutuqlarga erishmoqchiman. Bu yerda ko'proq lik konsultanti, trenerlik elementi bor, lekin baribir sistema kerak, endi metodologiya kerak. Metodologiya kerak. Misol, sportda ham oladigan bo'lsak, ko'chada to'p tepib yurish mumkin, lekin professional klub bilan o'yna olmaydi. Xuddi shaxmat ham shuki, misol, choxonada o'ynab o'tirish mumkin, lekin nazariyasini bilgan, metodikasini o'rgangan, tayyorgarlik qilgan asosli tayyorlangan sportchi albatta yutadi, tadbirkor ham shu, biznes ham shu. Bizdan oladigan narsa shu professional tayyorgarlik haqida gap ketadi-da, sistemalar haqida. Rahmat Ulug'bek aka, xudo xolisa kutamiz. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bizada e'tibor qilgan bo'lsangiz, o'tgan haftadan bir anons qildik, Ulug'bek aka bemalol nima qilasiz? Anons qildik. M-Factor webinar degan loyiha ham yo'lga tushdi. Aslida nimaga ekan degan bir fikr praktikum ham oddiy intervyudan keyin tug'ilishiga sababchi bo'lgandek, apros qilsak 17 yoshdan muxlislarimiz soni nechta? Masalan deylik, YouTube'da 13 mingga yaqin, Telegram kanalda 6 mingga yaqin muxlislarimizdan asosiy aprosga javob berganlarni qarasak, 28% auditoriya muxlislar baribir yoshlar, 17-20 yosh ekan. 31-35 yosh bizani kuzatadigan 35% auditoriyamiz 21 dan 25 yoshgacha ekan. Yana 16% bu 30 yoshgacha. Bu deganiki, salkam 80% 17 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan auditoriya. Hattoki o'tgan safargi praktikumda aytishdiki, Hasan aka, praktikum segmenti aslida korxona rahbarlari, top menejerlari va egalariga mo'ljallangan. O'shaning uchun biz pul to'lab kelamiz, vaqtimiz sarflaymiz, bizani berayotgan savol bilan yoshlarni yoki deylik, ba'zi muxlislarning savolida farq bor. Shuni bir qanaqadir tartibga solsak bo'ladimi? Savollarni cheklagan holda saviyasi balandroq bo'lsa degan bir o'ziga xon kelin baxtir. O'ziga xos shunaqa fikrlarni ham bildirishuvdi. Biz aytdikki, bo'ldi, xudo xolasa uni ham nima qilamiz?
Webinarda yoki praktikumni onlayn kuzatadiganlar, mamnaqa savolga javob bersin, bunaqa savolga javob bersin degan takliflar bo'lardi. Sekin vaqtchini ko'rsatdiki, alohida webinar onlayn formatda ham bo'lmasa, shu haqiqatdan ham tilida ham, dilida ham, amalda ham shu jamiyatga foydasini beradigan qadriyati bor. Shu hali yurtimizdagi tajribali insonlarni taklif qilsak, shu infaktor loyihasi orqali bu yoqdaku, mana sizlar pul bilan galasat qilasizlar, vaqt bilan galasat qilasiz. Bu yoqdagilarga haqiqatdan ham muxlis bo'lgan uchun, megabayti bilan galasat qilgan, chunki ketgan megabaytimga roziman degan kommentlarni ko'rsak, xursand bo'lamizki, qadri bor-da hali megabaytni. Internet narxi qimmatligiga qaramay, ko'ryapman, lekin maza qildim deb. O'shaning uchun o'zimiz uchun bir fikrlarni, biz endi chorraha sifatida, regulyator sifatida tinglovchilarimizga yoki muxlislarimizga yoki hattoki spikerlarimizga kommentlarni berishga harakat qilamiz. Spikerlarimizga aytdikki, 17 yoshdan 30 yoshgacha, 25 yoshgacha bo'lgan bolalarning psixologiyasiga buni M-factor generation degan segment qildik. Praktikum men top menejerlar, korxona egalari va rahbarlari segment ularning savolini boshqasi. Lekin ko'p yoshlarimiz talabalar, startaperlar, biznes endi boshlab ko'p hali savollarga javob olish kerak bo'lganlar, savol bersam uyalib qolamanmi deb praktikumda xijolat qilishi mumkin. Webinarda sayoz degan savollar yoki ona ana non deydigandagi savollarni formatini pozitsionirovat qilsak, shanba kundagi webinarlarimiz infactor generation formatini qilamiz. Kattalar ham ko'rganda, namuncha oddiy sodda savol ekan deb puzzle qaraganimga ham oddiy sodda savollarni beradilar, erinmasdan javob beradilar. Shu oddiy sodda savollarga javob beradigan sodda savollarga sodda javoblar formatini nasib qilsa shunga fokus qaratsak degan bir fikrga xulosani qildik. Chunki xudo xohlasa o'sha orqali yana fabrika ziyoz bo'lib munosib praktikumga munosib spikerlarni kashf qilamiz. Munosib yana muxlislarga ega bo'ladigan yangi qahramonlarni kashf qilamiz. O'shaning uchun xudo xohlasa mana o'tgan hafta Jahongir Pulatov o'tgan bo'lsalar, kecha Hasan Mamasaidov, Lazzat ham hamda Shahzod Bahodirov Tomson maktabiningkini 3 kishini qo'yuvdik. Ularning muxlisi ko'p ekan, 50% dan ziyod ovoz bilan ertaga Tomson maktabi asoschisi webinar formatda shu yerda onlayn soat 9 dan 11 gacha suhbat qilishadi. Hatto kattalar ham ajidan to'g'ri qilib, qani yosh bolalardan biriga qarab fikr qilib, biriga qarab shukr qilib, ularning psixologiyasini, ularning energetikasini, nima narsani olamiz degan formatda tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi va onlaynda tomosha qilib turganligi ularni ham tavsiya qilamiz. Endi tadbir asosiy qismiga o'tamiz. Muhammadali aka, sizni sahnaga chaqirsak, bugun sekin mana reklama, samarali reklama haqida batafsil gaplashib olamiz. Rahmat. Bunaqa tadbirlarni asoschilaridan bo'lmiş akalarimizga katta rahmat. Bunaqa tadbirlar bizani bevosita bir-birimiz bilan gaplashishimizga, fikr almashishimizga katta sababchi bo'lib qoladi. Katta rahmat yana. Sizlarga ham rahmat vaqt ajratib kelganingizga. Umid qilamiz, sizlarga bir unumli, ba'zi bir foydali bir informatsiya beramizmi yoki ba'zi bir savollar bormi, shu savollarga maksimal darajada to'liq bir javob berishga harakat qilamiz. Endi bitta narsani kelishib olganimiz ma'qul. Bugun bitta monolog eshitgani kelmadinglar, to'g'rimi? Bir qiziqtirgan ba'zi bir narsalar bor. Men shaxsiy tajribadan kelib chiqqan holda, ya'ni bugungi asosiy mavzuimiz reklama. Nima u? Nimaga kerak? Nima bilan yeydi? Nima bilan kiyadi? Maksimal darajada tushuntirib berishga harakat qilaman. Orada sirada qanaqadir savollar bo'lsa, bevosita berganinglar yaxshi. Sababi bugungi suhbatimiz ya'ni interaktiv bo'lgani ma'qul. Maylimi shunaqa qilsak? Rahmat. Endi avvalambor reklama. Endi reklamaga keladigan bo'lsak, reklamani asosiy mana reklama deganda tushunadigan narsa nima? Nima deb o'ylaysizlar? Masalan, bir fikr bildirsanglar, reklama deganda nima deb o'ylaysizlar? Yoki bizga mayli boshqacha savol beraman, bir narsa sotib olishda yeydigan narsa, kiyadigan narsa, ishlatadigan narsa umuman hayotimizda любой bir narsaga murojaat qilayotganimiz edi. Asosiy nima jalb qiladi bizani, miyamizni? Yashi, nom. Nom. Avvalambor bizga asosiy urg'uni, asosiy ahamiyatni nomga beramiz, to'g'rimi? Masalan, buni misollarni ko'p aytib o'tsa bo'ladi.
nom bugungi kunda eng muhim narsa. Brend bugungi kunda eng muhim narsa. Nimaga? Chunki reklamamni olib qarasa, umuman reklama tarixini qaraydigan bo'lsak, 500 ming yil avval ham reklama bo'lgan. Ya'ni birinchi reklama qadimiy Misrda hali yo'qolgan quli to'g'risida bir papirusga bitta e'lon chiqazgan ekan bir inson. Ya'ni reklamani birinchi turi deb hisoblaymiz. Endi hozirgi kunda reklama umuman bir san'at turiga aylanib kelgan. Qo'shilasizlarmi gapimga? San'at. Nimaga? 21-chi asr. Ya'ni era nauchno-texnologik revolyutsiya deymiz, ya'ni hamma narsa kundan-kunga har oy yangi narsa chiqadi. Oddiy masalan telefon qaraymizmi yoki hali bir Android deymizmi, boshqa deymizmi? Har hafta, har oy yangilik. Endi trend degan narsa bor. To'g'rimi? Asosiy narsa trend. Trendni diktovat qiladigan narsa bu reklama. Masalan, hali boshida aytib o'tganimdek, asosiy urg'u beradigan narsa bu nom. Mana masalan, oramizda ishlab chiqaruvchilar bordir yoki endi ishlab chiqarishga qo'l urayotganlar bor. Reklama qilganlar bormi oringizda? Reklama qilganlar bor. Azgina bo'lsa ham yoki reklama qilmoqchi bo'lganlar bor. Shu paytgacha qilgansizlar yoki bir qoniqish hosil qilmadinglarmi yoki bir plan qilyapsizlar, nimadan boshlashni bilmaysizlar. Balkim uni nuanslari ko'p. Endi umuman prinsiplarga keladigan bo'lsak, reklamada ham o'ziga yarasha qonun qoidalar bor. Ya'ni reklama deganda jar solish deymiz, mana masalan reklama nima degani, nima deysizlar, nima deb o'ylaysizlar deganimda asosiy miyaga keladigan narsa jar solish. O'ziga qaratish, sotib olishga undash, reklama har xil. Kimdir pichillab gapirgani ham reklama desa bo'ladi. Kimdir maslahat bersa ham reklama desa bo'ladi. Endi albattaki televideniye, radio va hokazo hozirgi kunda juda ham rivojlanib ketgan. Endi biz o'zimizning tajribamizdan kelib chiqqan holda nima deyishimiz mumkin? Reklama, reklamni направление deymiz, ya'ni reklama sohasi ham o'ziga yarasha qonun qoidalariga ega. Bizda ko'p ishlab chiqaruvchilar, mana ozgina anonsda aytganmiz, ko'p ishlab chiqaruvchilar reklama deganda nima bo'lardi deydi. Bording televideniyega bording, maksimal skidkasini so'rading, qo'yding bo'ldi deydi. Yoki bizaga ko'plar masalan murojaat qilganda avvalambor nech pul, skidka qancha? Masalan, qancha skidka qilib berasizlar? Mana shu asosiy savollar shundan boshlanadi. Ammo reklama deganda ham o'ziga yarasha bir aytdim sizlarga bu san'at turi. Nimadan iborat san'at turi? Mana brendimiz bor. Mana masalan hozirgi kunda mashhur brendlar. To'g'rimi? Masalan, nima deyishimiz mumkin? Mashhur brendlar nima o'sha Pepsi deymizmi, Cola deymizmi, to'g'rimi? Samsung deymizmi, Apple deymizmi? Hozirgi kunda brendlar. Bu brendlar shu brend bo'lishiga nima sababchi bo'lgan? Albatta, ki reklama. Masalan, mana shu iPhone. Oddiy qilib aytganda iPhone'ni sebistoyimizni hozir biz sotib oladigan narximizdan 10 barobar arzon. Nimaga? Har yili kutamiz. Qachon sentyabr bo'lar ekan, yangi Apple chiqar ekan, qachon yangilatar ekanmiz, qachon yangi bir narsa olar ekanmiz degan doim bir kutish bo'ladi. Endi bizani nepasresivni qonun qoidaga kelganda men asosiy beradigan savolim nimadan iborat? Mana masalan bizga bir mijoz keladi, ishlab chiqaruvchi. Aytadiki, nima qilsam bo'ladi? Qanaqa reklama qilmoqchi qilsam bo'ladi? Nima qilganim ma'qul? Хорошо. Asosiy savol nimadan iborat? Maqsadingiz nima deymiz? Maqsadingiz nima? Maqsadim shu. Mana masalan, lekin reklamaga kelganda katta bir sarmoya, qanaqadir bir realni bir byudjet ajratishga hali bizani ishlab chiqaruvchilarimiz tayyor emas. Endi baribirga hali bir san'at turi deganimdagi nima deganim bu san'at turi deganim. Masalan, reklamada o'ziga yarasha qonun qoidalar bor. Olding, qo'yding, bo'ldi, sotildi degan emas. Masalan, ishlab chiqaruvchi asosiy qiladigan narsasi nimadan iborat? Ishlab chiqaruvchi o'zini mahsulotiga ko'proq udar qiladi, to'g'rimi? Mahsulotga udar qiladi. Ya'ni bizga reklamada juda ham muhim narsa bor.
Ya'ni umuman marketingda juda muhim narsa bor. Men ko'p aytib o'taman bu to'g'risida. Prinsip 4P deymiz. Bilasizmi nima degani bu? Prinsip 4P, 4P prinsipi. Prinsip 4P degani bu asosiy marketingda bizani ham reklamamizda, bu reklama sohasida ham juda muhim narsa. Prinsip 4P deganda asosiy marketingda ahamiyat beradigan narsa. Birinchi P produkt. To'pa to'g'ri. Mahsulotingiz. Mahsulotingizning ko'rinishi, sifati, masalan, uni turlari va o'ziga jalb qiladigan narsasi, ya'ni mahsulot bilan bog'liq bo'lgan narsa. Ikkinchi P, to'g'ri aytdingiz, hozir price, narx. Masalan, qaysi narxda bu mahsulotingiz bizani bozorimizda masalan o'yna oladi. Ya'ni u qimmat ham bo'lishi mumkin. Masalan, o'rta narxdan qimmat bo'lishi mumkin yoki boshqa bir ishlab chiqaruvchilarga qaraganda qimmat ham bo'lishi mumkin, chunki unga ba'zi bir narsalar qo'shilgan. Xo'p, nima uchun qimmat? U narsani keyin ko'rsatib o'tish kerak bo'ladi. 3-pi nima? Juda muhim pi. Place juda ham yaxshi, to'g'ri. Place deganda, ya'ni mahsulotingizni polkalarda turishi. To'g'rimi? Prisutsviye tovara deymiz. Prisutsviye tovara. 4-pi asosiy pilardan bittasi bu promotion. Ya'ni sizlarni birinchi 3-ta pilani konechni потребitelga, xalqqa ko'rsatib beradigan narsa. Asosiy, mana mana. Endi bir xillari biz aytamizki, 3-pi bilan 4-pi juda ham bir-biriga bog'liq. Nimaga? Nima deb o'ylaysizlar? Ya'ni distributsiya bilan promotion bir-biriga bog'liq. Nimaga? Chunki promo, masalan, place deganimizda mahsulotni sotadigan odamlarning asosiy maqsadi nima? Mahsulotni sotadigan odamlarning asosiy maqsadi foyda ko'rish, to'g'rimi? Endi polkalarga tanilmagan mahsulotni kimdir qanaqa olishi nima deb o'ylaysizlar, to'g'rimi yo'q? Masalan, oboringiz bitta mahsulot ishlab chiqarasiz, oboringiz. U yengil emas mahsulot. Ya'ni bunaqa ishlab chiqaradigan, bu направленияda ishlab chiqaradigan mahsulotlar juda ham ko'p. Oborganingizdan keyin notanish bo'lsa, hech kim tanimaydigan mahsulot bo'lsa, oladimi do'konlar? Oddiy tilda aytganda, olishi qiyin. To'g'rimi? Shuning uchun biz 4-pi bilan 3-pi juda ham bir-biriga bog'liq deb aytib o'tamiz doim. Endi mahsulot mana bizning tajribamizda ko'p bo'lgan ishlab chiqaruvchi keladi. Xo'p. Ya'ni reklamani berish bermaslik nimadan masalan asosiy bir ko'rsatish kerak bo'lgan narsa, men kulib aytaman. Reklamani effektini tez olmoqchi bo'lsangiz, sizda yoki rakka qarshi dori bo'lish kerak, yoki soch to'kilishiga qarshi dori bo'lish kerak. Bu narsa hali ishlab chiqarilmagan, to'g'rimi? Mana mana shu ikkala uni kimdir eshitsa, ko'rsa, yugurib keladi i masalan kichkinagina qilgan reklamalardan ham effekt olsa bo'ladi. Endi hali 4-ta pini bekor aytib o'tmadim. 4-ta pini bekor aytib o'tmaganim sababi masalan ishlab chiqaruvchilarni ham hozirgi kunda qiynaladigan narsasi nimadan iborat? Masalan, albattaki mana ishlab chiqazdi, mahsulot chiqazdi, sotish kerak. To'g'rimi? Butun dunyo masalan ikki toifa odamga bo'linadi. Kimdir sotadi, kimdir sotib oladi, to'g'rimi? Kimdir bitta narsani ishlab chiqazadi, sotadi. Kimdir bitta narsani ishlab chiqarilgan narsani sotib oladi. Kimdir qattadir pokupatel, qattadir prodavets. Endi sotayotganimizda, mahsulotni sotayotganda, masalan, bizani asosiy ishlab chiqaruvchilarni qiladigan xatolari nimadan iborat? Birinchi xato shundaki, reklama deganda reklama nimaligini yaxshi bilishmaydi. Juda oddiy qarashadi, unchalik katta ahamiyat berishmaydi. Reklama deganda masalan, направленияда B2B B2C degan направление бор. Biləsizlər bu narsani. B2B B2C. To'g'rimi? B2B degani sizlarni mahsulotingizni konechni потребitelga yetkazib beradigan o'rtadagi odam. Distributorlar. Oddiy tilda, oddiy bir tilda aytganda distributor desa bo'ladi, to'g'rimi? Distributorlar. Xo'p. Asosiy muammo nima B2B направленияда? Asosiy muammo B2B направления shundaki, sizlar to'liqlicha shu o'rtadagi distributorlarga bog'liq bo'lib qolasizlar. Mana oralarda, mana oramizda ishlab chiqaruvchilar bo'lsa, bu narsa bilan hech bir to'qnashgan bo'lsa, gapimga qo'shiladi. Mana ishlab chiqasiz. Aytinglar, oddiy bir mahsulot ishlab chiqasiz deydi, eng oson yo'li nima?
har bitta viloyatdan distributor topish, shu mahsulotni distributorga topshirish, shu distributorga topshirganingizdan keyin siz undan to'liqlicha bir bog'lanib qolasiz. Nimaga? Uni usloviyalariga ko'nishga majbur bo'lasiz. Bizaga murojaat qilgan ko'p bizani mijozlarimizni asosiy gapiradigan narsasi nima? Mana B2B ga qilgan harakatlarimiz ko'p bo'lgan. Qanaqa? Yil oxirigacha kim shuncha narsa sotsa, shunaqa skidka. Yoki yil oxirigacha kim shuncha narsa sotsa, mana bunaqa priz beramiz, mashina beramiz, yoki chet elga yuborib yuboramiz. Bo'l, eng oson yili yo'li shu. Sen sot bo'ldi deb. Asosiy muammo nimada B2B ga bog'lanib qolishda. Mana sizni mahsulotingizni sotyapti. Jivachka ishlab chiqazasizmi, sok ishlab chiqazasizmi? Ya'ni xalq iste'mol qiladigan, ya'ni tovar narodnoy potrebleniye deymiz. Endi men hali bir o'zgacha bir narsa aytmayman, premium class yoki bir hali juda qimmat bir narsa aytmayman. Oddiy bir tovar narodnoy potrebleniye degan asosiy muammo nimadan iborat bo'ladi? B2B ga bog'lanishda. Fikringizni distributorlarga bog'lanishda. To'g'ri. To'g'ri. Asosiy fikrlarni aytdingiz, ya'ni asosiy, ya'ni muammo nimadan iboratki, siz distributorlar, ya'ni sizlarni B2B ilar diktovat qilgan usloviyaga majbur bo'lasizlar ko'nishga, to'g'rimi? Chunki boshqa ilojingiz yo'q. Albatta. Albatta, albatta, chunki kart uni qo'lda bo'ladi. Siz bitta odamga ishonib qolgansiz. Shu bitta odamga ishonib qolgansiz. Shu odam sizni mahsulotingizni sotyapti. Ha. Asosiy muammo nimadan? Masalan, shu ishlab chiqaruvchilar keladi-da, aytadi. Bir sim pul tikmaydi. Astatkada ishlaydi. Vazirat qiladi. Narxi tushirib bering deydi. Majburman, chimga qo'yaman. Men ustiga 5% qo'yib ishlayapman, 30% topadi. 40% topadi. Bu oddiy hol. Juda ham oddiy hol. Chunki ko'p ishlab chiqaruvchilarimiz oson yo'lni qidirishga harakat qiladi. Oson yo'li nimaga? Hali aytganimdek, "Men buni sotinglar, buncha narsa olasiz." Lekin eng qattiq udar qachon kelishi mumkin? Qachonki sizni distributoringiz yoniga kim keladi? Raqibi keladi. Palonchi kartochkadan yoki palonchi jivachkadan necha pul topyotdingiz? 10 so'm. Yashin. Mandan 12 so'm topasiz. Xo'pmi deydi? Xo'p deydi. Biz uni hali suyoyo deymiz hazillashib, qovus ichida distributorlarni. To'g'rimi? Bu narsa oddiy narsa. Ya'ni bu biznes, bu hali biznesi, hali bir hali jistoki stroni biznesi deymiz, deydi ruscha qilib aytganda-da, boshqa iloji yo'q. Ha. Bizda orqali qiladigan asosiy ishlar nimadan iborat? B2C bilan ishlash. B2C kim? B2C konechni potrebitel. Sizlarning mahsulotingizning mijozi, mahsulotingizning iste'molchisi. O'sha bitta dona sok bo'lsa ham, bitta dona masalan 1 kilo konfet yoki shokolad bo'lsa ham sotib oladigan insonga qaratilgan ish. Ya'ni reklama marketingda shu B2C ga ko'proq urg'u berish kerak. B2C ga urg'u berganingiz degani, siz mahsulotingiz to'g'risida informatsiya maksimal darajada konechni potrebitelga urganingiz degani. Konechni potrebitel. Oddiy misol. Har bittamizda. Hali aytdim-ku boshdagi suhbatimizni boshlanayotganda asosiy urg'uni nimaga beramiz? Brend. To'g'rimi? Nom. Shu borib turib, nommi, margarin, sok nima bo'lishidan qat'iy nazar. Borib o'rtadagi distributorlardan do'kon bo'ladimi, market bo'ladimi va hokazo. Borib 2 marta, 3 marta so'ranglar. Nima bo'ladi? O'rtadagi B2B o'zi sizlarning yoningizga yurib keladi. Ya'ni ishlab chiqaruvchining yoniga keladi. Shuning uchun ko'proq urg'uni, to'g'ri urg'uni B2C направлениеga berish kerak. Ya'ni tovar narodnoy potrebleniye, oddiy xalq iste'mol qiladigan mahsulot ishlab chiqarsanglar. Endi albattaki kimdadir klinika bo'lishi mumkin, kimdadir masalan etiklu bir uchobni sentr bo'lishi mumkin. Bu bularga to'liqlicha taalluqli deyolmayman. Ularga boshqacha podxod qilish kerak. Lekin obshiy reklama marketingga
qaraganda shu narsalarga juda katta ahamiyat berish kerak bo'ladi. Ya'ni konechni potrebitelga ko'proq informatsiyani berish kerak bo'ladi. Mana o'tgan bir uchrashuvimizni qisqa qilib aytdim. Kindi surprizni hamma biladi, to'g'rimi? Farzandlarimiz bor, og'amiz, jiyan, uka. Ozmo degan tuxumni eshitganmisizlar? Turetski. Ozmo xuddi shunaqa. Sifati ham shunaqa. O'yinchoqlari ham shunaqa. Bu 15 sim turadi, bu 5 sim turadi. Oramizda kimdir shu ozmoni oladimi? Hayotda olmaymiz. Hayotda olmaymiz. Nimaga? Davere yo, to'ppa to'g'ri. Nimaga? Ishonch yo. Ya'ni albatta, mana masalan reklamada hamchi bitta narsa bordi, juda muhim narsa. Men biz ko'p uchrashuvlarda buni aytib o'tamiz. Psixologiya juda muhim. Любой narsada. Также рекламный маркетинг де juda ham muhim narsa psixologiya. Nimaga? Masalan biz reklamishkimiz, sazlanya degan narsa bor insonda. Sazlanya har kuni qiladigan ishimiz. To'g'rimi? Men reklamishkman. Kechasi klub aytaman, 3 ta tep uyg'otsanglar, любой savolingizga javob berishga harakat qilaman. Podsaznanya degan narsa bor. Podsaznanya qachon keladi? Ishingiz tushganda. Masalan, voy rom almashtirish kerak. Miyaga nima keladi? Akfa, imzo. Margarin olish kerak. Miyaga nima keladi? Shedrileta. Sok olish kerak. Miyaga nima keladi? Yashinglar. Nimadan kelib chiqqan holda? Mundo qarasanglar kulguli. Lekin miyaga yoziladigan narsa. Mana shu borib turib, hali bizda bir zapreshyonni kadr deymiz, zapreshyonni podxod deymiz, 25-chi kadr. Miyaga taq, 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 taq. Hali bir tomchi orqali mundo kiydirib borish. Masalan, oraylarda Fokus degan kinoni ko'rganlar bormi? To'g'rimi? Fokus degan kino mana shu yerda shu narsani tushunishingiz mumkinki, har qadamda shu raqamlarni ko'rsatib boradiki va raqamga qo'yadigan payt hamma 100% biladi, mana shu raqamga o'tam 3 ta 9 mi, 2 ta 9 ga mana shuni tikadi yoki qo'yadi deydi. Bu juda muhim. Har bitta ishlab chiqaruvchi bu narsani bilish kerak. Keyin mana biz ko'p keyslar qilganmiz. Mana shu paytgacha anchimcha keys qilganmiz. Biz endi Shax Media deganda agentstvo 360 deymiz, 360 degan. Nima qilamiz? 360 degani biz masalan marketing isledimidan tortib ketdi. O'zining qonun qoidasi bor. Ya'ni bozor o'rganib chiqamiz. Kim mahsulotni raqibi, masalan, uni o'rganib chiqqandan keyin targeting degan narsa bor, to'g'rimi? Iste'molchisi kim? Targeting deganda biz tajribamizda shag'am, ali shamlani ham reklama qilganmiz, kish degan. Esingizda bo'lsa, Muhammad Iso bilan olganmiz. Katta Hobus Tapo'ni trubalarini ham reklama qilganmiz. Uni iste'molchisi bir xilmi? Har xil, to'g'rimi? Targeting degani juda muhim narsa. Konsepsiya degani juda muhim narsa. Nima degani? Har bitta mahsulotni odamlar ishlab chiqaruvchilar o'ylaydiki, ayoqqa qo'ysam, diploma qo'ysam bo'ldi, ketaverar ekanda deydi. U noto'g'ri. Nimaga noto'g'ri? Mana tajribamizga kelib chiqqan holda bitta ishlab chiqaruvchi. Etilu bitta masalan детский завтрак ishlab chiqazadi. Masalan, unaqa katta bir sarmoya talab qiladigan narsa emas. Ammo yosh startaperlar shu narsaga kirishgan. Kirishib, reklama marketingi juda kerakligini bilgan. Ammo mana mana shu yerda nima yoqiladi? Mana mana shu yerda bizlar hali o'zbekcha biznesimiz yoqiladi. O'zbekcha biznes deganda nima deb tushunasizlar? O'zbekcha biznes deganda hali reklama, har reklama masalan, ani qo'shnimmi qizini, erini, jiyani televideniyada operator bo'lib ishlaydi. Shunga chiqaman. Yoki kim? Anu, ko'chada yana bir anu, kimdir bordi, radioda ishlaydi. Shunga murojaat qilgan. Yo'q, bu qanaqasiga bunaq bo'lishi mumkin? Chunki bu o'zingizlarning mahsulotingizga bo'lgan behurmatsizlik bo'ladi. Bu masalan, men klub aytaman, bola tuqqaningizda ekan, shuni tashab, o'zing katta bo'l. Ye ich aqlli bo'lganda, keyingindek katta bo'lganda ki meni boqqin deymizmi? Albattaki yo'q. Biz parvarishlashimiz kerak, boqishimiz kerak, mehr berishimiz kerak, ilm berishimiz kerak. Vaqt kelgandan keyin yonimizga kirishadi. To'g'rimi? Brend ham shunaqa narsa. Mana hozirgi kunda masalan, zelenniy chay deyiladi. To'g'rimi? Mana zelenniy chayning tarixini bilasizlarmi?
Shu bolla kirganda birinchi unikum nima bo'lgan? Nima deb qo'yasizlar? Unikalli narsa nima bo'lgan? Nom. Yashi. Kulmagan odam bo'lganmi oramizda? Parashok zelenoy chay bo'ladimi deb. Bo'lmagan. Nom. Unikalnost. Unikalnost. Hozirgi kunda shu zelenoy chay bilan kirdik. Bular kirishdi. Nima qilishdi? Ya'ni bollada marketingda bo'lgan tushuncha, reklama marketingi bo'lgan umuman tushuncha juda kuchli bo'lgan. Sarmoyani 70% ni reklamni marketingga urgan. 50% faqat mahsulotga urgan. Nimaga? Nimaga? Chunki albattaki bozor asosiy qonuni nima? Masalan, spros i predlozheniye deymiz. Spros i predlozheniye. Spros i predlozheniye degan narsani bir-biriga yaqin qilish. Mana masalan, sizlar ishlab chiqarasizlar-da 10 ta narsa. Unga spros 2 ta bo'lsa, muvaffaqiyatli bo'ladimi? Qo'yotgan ishingizlar? Yo'q. Zelenoy chay podxodida mana masalan, men aytishim mumkinki, men kulib aytaman. Zelenoy chay ertaga prezervativ chiqarsa ham sotadi, qo'pol qilib aytganda. Nimaga? Chunki brendga doveriya bor. Zelenoy chay hozirgi kunda bir 50 ga yaqin mahsulot ishlab chiqazadi. Va eng muhimi, yana ikkinchi plusi nimadan iborat? Bilasizmi? Mana reklama marketingi yaqqol bir anaqasi. Bir nima desa bo'ladi? Misol. Bu misolni masalan Enmedov ham desa bo'ladi, mana masalan Melek degan brendni ham misol qilib keltirsak bo'ladi. Asosiy ikkinchi qilgan eng muhim ishi zontichni marketing deymiz. Nima degani zontichni marketing? Zontichni degani bitta brend tepada turadi. Bitta. Dunyo markalarida masalan Samsung bo'ladimi? Apple bo'ladimi? Mahsulotlari har xil, to'g'rimi? Masalan, zelenoy chay ham plus tomoni shundaki, zelenoy chay parashok, zelenoy chay chistol, zelenoy chay masalan yana bir narsa, jidkiy mylo va hokazo hokazo. A bizda tajribasi kuchli bo'lmagan ishlab chiqaruvchilar nima qiladi? Bitta mijoz kelgan 20 xil mahsulot. Внимание, 20 xil nom. 20 xil nom. Shu miyasiga kelgan nomni qo'yib ketavergandi odamlar-da. Nimaga? Ayt chunki og'iradi, og'iradi. Yo'q. Unaqa narsa yo'q. 21 asrda bizani ham eng xursand qiladigan narsa, esingizda bunda ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, katta o'zgarishlar. Ichki ishlab chiqaruvchi sifatga juda katta urg'u berishni boshlayapti. To'g'rimi? Oziq-ovqat bo'ladimi? Qurilish mollari bo'ladimi? Tekstil bo'ladimi? Juda ham katta ahamiyat berilyapti sifatga. Sifatga ahamiyat bergandan keyin albattaki raqobat ham oshadi, masalan, raqiblik ham oshadi. Shuning uchun mana brendga kelganda sizlar masalan hech o'ylanmasdan, ayamasdan bu narsaga masalan kirishishingiz kerak bo'ladi masalan. Endi nima desam, ya'ni qanaqa qilib tushuntirsam bo'ladi? Mana bizda bitta misol bo'lgan. Mana brendga kelganda, reklamaga kelganda Hasan akam, Husan akam bilan gaplashganimizda ko'plarda mana bitta gapim qolib ketdi. Mana suxoy zavtrak ishlab chiqazadi deb boshladim. Suxoy zavtrak ishlab chiqazadi. Bir kun emas, bir kun keldi-di miyasiga bu narsa masalan reklama qilmasam bo'lmaydi. Taklif qilayotgan narsam noyob narsa emas, hech kimda yo'q narsa emas, kerakli narsa. Simbolik kultura potrebleniyani sekin o'zgartirsa bo'ladigan narsa, chunki biz hali suxoy zavtraklarga yoshligimizdan o'rganmaganmiz. Bu oxirgi mana 5 yil 10 yilligi trend. To'g'rimi masalan, hali endi sutga qo'shib beradigan narsa. Bular nima qilgan? Ha, reklama berish kerak degan. Bitta televideniyaga borgandik, eng mashhur programmani olgandik. Shu programmani ichiga qo'ygan. Oyiga 150 million, 160 million ketkazib, 2 oyiga 300 milliondan ko'p pul ketkazgan. Nima bo'lgan effekt? Effekt umuman nulyovoy bo'lgan. Butun bu bolalar 360 millionni qachon ishlab topishardi bilmayman, ammo shu pulni kerak ekan deb mutaxassislarga murojaat qilmasdan o'zligicha halidagi o'zbekcha podxod qilib, "A, mamitda, voy, hammada 50% skidka, bu 51% skidka berayotgan ekan, davay bosamiz, qo'yamiz" deb kirib ketgan. Natija 0. Nimaga? Nimaga degan savol. Endi mashhur bitta hali aytganimdeki qaysi kanal yoki qaysi peridachaligini hali to'xtalib o'tish shart emas. Masalan, qaysidir peridach, aytaylik qaysidir serial. To'g'rimi? Hamma ko'radigan serial, prime time da deymiz. Serial bo'ladi,
Men televizyon turist asosiy hozir mavzuni gap davom ettiraman. Nimaga televizyon umuman reklamada hozir O'zbekistonda asosiy ilg'or bir narsa desa bo'ladi. Mana oshchi asosiy go'shi guruchi televizyon desa bo'ladi. Endi shu reklamaga reklama bloklari bor. To'g'rimi? Reklama bloklariga qo'yganda shu serial deydimi, boshqa deydimi, ichiga qo'ydi deyildi. Endi savol. Reklamni blok qancha davom etadi? Reklama bloki bir 10 minutga yaqin davom etadi. Ha, 7 minut, 10 minut. Bir 10 ta, 15 ta rolik ketadi. Yangi brend kiryapti. Palon pul to'lab. Birinchi va oxirgi reklamni blokda bo'la olmaysizlar. Chunki bular qimmat joy oldindan sotib olingan joy. Ketsa, tabiiy hol o'rtada ketadi. Standartmi? To'g'rimi? Sizlar uchun, biz uchun standartmi? Endi bitta savol beraman. Reklama boshlanganda oramizda 100 ta odamdan, masalan 10 ta odamdan nechtasi reklamni blokni boshdan oxirigacha ko'radi? Kimdir ko'radimi oringizni? Men reklama boshlandi, nima qilasizlar? Yashaylar. Ha. Programmaning reytingi baland. Serialning reytingi baland. Hamma ko'radi. Voy, mashinga berish kerak ekan deydi. Lekin bechora hech kim aytmagan. Reklama boshlansa hamma tumtaraqay qochadi. Shunga potere. Shunga potere, ya'ni kichkina pul to'lamagan potere. Ha, uni qanaqa qilish kerak? Uni o'ziga yarasha nyuanslar bor. Mutaxassisga murojaat qilish kerak. Mutaxassis deganda hali aytib o'tganimdagi konsepsiya. Reklamani oldi qo'ydi. Mana masalan, meni ko'p ishlab chiqaruvchi o'rtoqlarim bor, aytadi. Reklama nima u? Olding televizorga qo'yding deydi. Nima bording gaplashding qo'yding deydi. Konsepsiya. Konsepsiya deganda mahsulotni targetiga qarab, mahsulotni oluvchisiga qarab, mahsulotni masalan iste'molchisiga qarab ish tutish kerak. Iste'molchisiga qarab qiziq narsa qilish kerak. Iste'molchisiga qarab bir qanaqadir xatti-harakatlarni qilish kerak. Endi uni qanaqa qilish kerakligini masalan men keyinchalik ko'rsatib o'tgan keyslarimda tushuntirib o'taman. Yana bir juda muhim narsa, hali o'zbekcha deganimda men kulgim keladigan narsa doim ishlab chiqaruvchi. Ishlab chiqaruvchi oborudniy deganda nech pul bo'lsa ham ketqishga tayyor, to'g'rimi? Oborudniy deganda nech pul bo'lsa ham ketqishga tayyor. Joy, pomeshcheniye va shunga o'xshaydigan narsa bo'lsa, milliardlab ketqishga tayyor. Serio oldindan seri olib qo'yishim kerak. Nech pul bo'lishga ketqishga tayyor. Reklama. Reklama? Iye. Uni o'sha bo'lmasa, xilli bo'lmasa, quchoqli bo'lmasa, shuncha pul turadimi? Iye, nima kerak bor shuncha pul ketqishi? Dish hozirgi kunda juda ham katta xato. Nimaga? Bizada bitta tajribamizda bitta mahsulot bo'lgan. Konditorskiy направление, shokolad. Shu odam kelgan. Shu odam kelib tanishtirganda o'zini juda ham ko'zga tushadigan, chiroyli mashinada kelib o'zini tanishtirgan, men palonchiman. Mani oborudniy ham shuncha pul turadi. Men faqat shunaqa narsa qo'shaman, men faqat shuni qilaman, men faqat shuni qilaman. Xo'p, maqsadimiz nima? Maqsadimiz Mars egallash. Xo'p, nech pul ketkazamiz? Pul ketkazadigan pulimizni samokatga Mars ketib boradimi odam? Samokatga Mars ketib bormaydi. Shular biz nestandart holatlar qilish yaxshi ko'ramiz. Shunda qo'llardan ushadi. Yuringdi, nima ofisimizdan chiqdingiz? Hayron bo'lib odam. Bitta inson paket ko'tarib o'tib ketyapti. Bizning ofisimiz ham bu yoqqa bir yaqin, mana shu bozorga qarab o'tib ketyapti. Men aytdimki, shu inson sizni mijozingiz bo'la oladimi? Bo'la oladi. O'rta hol bir oylikchi odam. 1.5-2 millionli atrofida oylik olishi mumkin. Bir ikkita bolasi bor, kamida bir 40 lar atrofida. Nimaga bo'la oladi desam, meni mahsulotim 25-30 ming turadi. Bu o'ziga bir 2 kilo o'ziga ana qila oladi, ravo ko'ra oladi, ola oladi. Meni tsenovoy politikam narxim juda yaxshi, qulay. Xarasho dedim. Siz bu uchun kimsiz dedim. Sizni tanimaydi dedim. Kimman dedi. Ha? To'ppa to'g'ri. Siz bu uchun производитель шоколада ham emas, shokoladchisiz dedim. Kuldi odam. Nimaga unaqa deysiz? To'g'risi dedim. Siz oddiy shokoladchisiz dedim. Bu uchun, ha, men sizni bildim. Siz hozir meni hurmatga ega, shunaqa oborudniyasi bor, shunaqa narsasi bor insonsiz.
Lekin har bitta mijozingizga borib og'zaki aytib o'tsangiz, hayotingizni o'zi yetmaydi-ku, to'g'rimi? A nimaga shikolatchi? Nima deb o'ylaysizlar? Oddiy shikolatchi nimaga? Yashi, haligi bu odam boradi do'konga. Mahsulot olishga kiradi, shokolad olaman deb. Bechara shokolad olaman deb borgan joyda qancha vibr bor? 100 xil ishlab chiqaruvchi. 100 xil. Nimaga sizni olsin dedim? Siz sotib olishingiz kerak. Siz brend sotishingiz kerak. Avvalambor biz mahsulotning nomini sotishimiz kerak. Sifati, plus tomonlari shundoq ham kirib ketish kerak ichiga. Nimaga? Chunki sifati yomon bo'lsa, ha, birinchi da первый покупки, birinchi sotib olishgacha ham olib borsa bo'ladi, qiziqtirib. Biz tajribamizda ham shunaqa narsa bo'lgan. Chunki bir axlat mahsulot chiqarib qo'ygan, 3 ta pi zo'r qilgan, masalan, reklamani ham zo'r qilgan mahsulotning o'zi axlat, yangi yillon, axlatda axlat. Boom metr reklama qilganimizdek mahsulot qolmagan. Voy, zo'r ketarkan deganda 5 barobar ko'proq chiqarib qo'ygan. Bir simli sotilmadi, 2 barobar ko'p reklama ketdi. Nimaga deydi? Abzi aytgan, o'zbek xalqi sizlar uchun nima axlat yeydigan xalqmi? U chet elliklar edi. O'zingiz o'tirib yeyla bu mahsulotingizni dedi. O'zingiz o'tirib yeyla, nimaga? Yaxshi sifat qaramasangiz bo'lmaydi. Hali odamga ham aytdimki, "Oke" dedim. Brendga bo'lgan muhabbatingizni brendga ajratgan byudjetingizga bog'lutsa bo'ladi. Nimaga? Siz brendingiz zo'r bo'lishini xohlasangiz ajratishingiz kerak. Inson haligi boradi, nima oladi? Krafir soladi. Boradi, masalan, Enmedov oladi. To'g'rimi? Yoki Sladus degan brend bor oladi. Nimaga? Ular reklama marketingida juda ko'p harakat qilishgan. O'zini ko'p tanitgan, mahsulotni sotgan. Asosiy maqsadimiz mahsulot sotish. Mahsulot sotmagancha bir narsa qilish qiyin. Endi boshqa nuanslarga keladigan bo'lsak, masalan, qanaqa nuanslar bor reklamada? Masalan, mahsulotingizni qanaqa ko'rsatib o'tish kerak? Endi ko'rsatib o'tishganda men iltimos qilaman-di, masalan, yana bir bor aytaman, ishlab chiqaruvchi, o'rta ishlab chiqaruvchilar. Iltimos, bizlarni saviyamizni ko'tarishimiz uchun mutaxassisga murojaat qilish kerak. 21 asrda doim kulib aytaman, xudojnik xudojniklik qilish kerak, sapojnik sapojniklik qilish kerak, to'g'rimi? Faraz qilinglar, xudojnik sapojniklik qilsa yoki sapojnik xudojniklik qilsa nima bo'ladi? Xaos bo'ladi. Mutaxassisga borish kerak. O'sha boshidan tortib, ya'ni production deymiz, to'g'rimi? Mana ko'zga tushadigan, esda qoladigan qanaqadir roliklar bormi? Masalan, miyaga keladigan. Rolikka asosiy maqsadi nimadan iborat? Ha, asosiy maqsadi mana masalan sadirjaniyasi. Sadirjaniyasi masalan ichi. Masalan 3 ta etapdan iborat. Muammo, muammoning yechilishi, muammoning yechilgandan keyin holat. To'g'rimi? Voy, boshim og'riyapti. Pentalgin iching zo'r bo'lib ketasiz. Pentalgin ichdi, zo'r bo'lib ketdi. Ha. Endi bizanikilar, bizani hali aytganimdek ishlab chiqaruvchilar 3 ta yillik narsa qilishga harakat qilishadi. Arzon narsa qilishga harakat qilishadi. Ali o'zbekcha mentalitetni yoqishga harakat qilishadi. Bu narsaga ko'plar tayyor emas. Masalan, reklama deganda reklamaga katta byudjet ajratishga tayyor emas. Shuning uchun ali ba'zi bir prinsiplarni shaxsiy tajribamizdan kelib chiqqan holda deganim shundan iboratki, biz har xil vaziyatlarda ham reklama qilganmiz. Masalan, qanaqa vaziyatlar bo'lgan? Yangi mahsulotni launching deymiz. Launching qilganmiz. Mana masalan Melek degan brendni eshitgansizlar. To'g'rimi? Eshitmagan odam bormi Melekki? Melekki menimcha, mana sizlar eshitmaganmisizlar? Televizor umuman ko'rmasdan производствода chiqardi, ertalab 8 da kirib ketib, 11 da qaytib chiqsanglar kerak-da. Unaqa emasmi? Chiqmaymiz. Endi mayli, ko'plar eshitgani uje bizga katta plus. Mana Melek degan brend. Mana Melek degan brend. Mana masalan hatto yoq bo'laymi? Mana yangi roliklarimizdan ovoz yo'qmi buni? Ovoz bormi? Yes bo'lsa-da. Hozir ovoz bilan qiziqroq bo'ladi-da.
Endi сейчас уже могу ставить, да? Endi hozirgi qisqa qilib aytib o'tganda, mana masalan prinsiplarni aytdim. Qanaqadir savollar bormi? Masalan, qaysidir qiziqtirgan savollar bordir oringizda. Masalan, baribirga bugungi asosiy mavzuyimizni bilib kelgansiz. Men albattaki qanaqadir foydam tegsa, qanaqadir savollarga javob bera olsam, xursand bo'lardim. Savol berganingizlar yaxshi. Endi balkim sizni ko'rgani keldik deganlar ham bor, meni ko'rgani kelganingizlar ham, u ham yaxshi. Masalan, men ham xursand bo'laman, men ham sizlarni ko'rdim. Ammo savollar bo'lsa, savollarga javob bergani ma'qulroq bo'lardi-da. Chunki meni направление bergan bo'lardingiz-da. Mana masalan, men nima savollaringiz bor deb bir yozishga harakat qilmadim. Bizani naukamizni reklama naukasi, ya'ni bir konkret bir narsa emas, masalan, statistika, strategiya deb, masalan, ma'lum tablitsalar tizib, bir narsalar ko'rsatishga yo'roqman. Men savol-javob va shaxsiy tajribadan kelib chiqqan holda tushuntirishga harakat qilaman. Masalan, biz sizni ayting. Ishlab chiqarish bo'lsak, yangi mahsulot chiqdi. Shuna reklamani zapuskuni tovarni polkaga qo'yilgandan keyin qilinadimi yoki polkaga qo'yishdan oldin qilinadimi? Juda chiroyli savol, rahmat. Endi qarang, betta ikkita yo'li bor. Hali ikkita yo'li bor. Nimaga bu ikkita yo'li? Bu yana bir bor aytaman, mahsulotingiz unikalnistiga qarab. Bizda ko'p ishlab chiqaruvchilar mahsulotni yoki tovar, masalan, polkaga qo'ygandan keyin reklama qilishni o'ylaydi. Endi bizga bir 80% kelgan mijozlarimizning ko'plari hali aytganimda 3ta piyni qilib bo'lib kelgan. 3ta piyni qilib bo'lib kelgan, mahsulotim sotilmayapti. Qolgan hamma narsam yaxshi, sifati yaxshi, narxi yaxshi. Polkalarga qo'yganman. Qo'yib qilgani yaxshi. No, bu yerda bitta nuans bor. Ishlab chiqarishda yangi mahsulot chiqazdingiz. To'g'rimi? Yangi mahsulotni hali boshda aytdim sizga. Ishlab chiqarganingizdan keyin tarqatayotganingizda qiynaladigan narsangiz 70-80% do'konlar, ya'ni B2B yo'nalishidagi hali o'rtadagi odamlar olmaydi mahsulotingizni. Nimaga? Uni asosiy maqsadi har kuni savdo qilish, kassa qilish. Chiroylikkina narsani olib cho'nchiga solib uyga ketish. Asosiy maqsadi shu. Endi talab yo'q, sotilmaydigan mahsulotni qanchalik polkasiga qo'yish anaqasi, ya'ni protsentni sotnashiyasi baland. Bu narsa ham bor. Shuning uchun meni maslahatim ko'plarga, mana ishlab chiqaruvchi, yangi ishlab chiqaruvchi distributsiyani birinchi qadamlarni boshlab olgandan keyin mana minimalni axvat qilindi. Minimal axvat qilingandan keyin reklama kampaniyasi bilan birga tarqatish oson. Oddiy misol. Do'konchilar. Men endi ishlab chiqaruv uchun asosiy o'rta turadigan odam kim? Do'konchi. To'g'rimi? Do'konchi deymiz o'zimizdan hali tilimizda aytganda. Do'konchilarga borib so'rasangiz, yangi mahsulot olsangiz, reklamasi yo'qmi deydi. Eshitganmisizlar? Masalan, ishlab chiqaruvchilar bo'lsa, reklamasi yo'qmi noka deydi. O'zi do'koni kichkinagina, polkalarga katta qilib qo'yib qo'yish uchun u sotish kerak. Agar hech kim olmasa, u mahsuloti simvolik skaraport bo'lsa, qiynalinadi. No, unikalnisti boshqa tomoni bor. Endi bizda endi kirib kelyapti bu narsa, lekin chet el davlatlarida juda rivojlangan, chunki sal mafkura ham boshqachada bo'ladi. Mahsulot chiqmasdan reklama beradi. Mahsulot chiqmasdan reklama berishi nimaga? B2C, konechni pokupatel o'zi qidirsin. Talab oshsin, talab oshsin, talab oshsin, talab oshsin. Mashinasiga ko'proq uradi. Lekin bizani situatsiyamizda biz ko'p loyihalar qilganmiz. Mahsulotni polkalarga tarqatishdan oldin bitta yo'li bor. Teaserni reklama deyiladi. Bilasizmi nima degan teaser? Skrytiy reklama. Mana bizani bitta loyihamiz bo'lgan. Mana buni ko'rgansizlar hammanglar. Опять звука нету. Умав. Bu brendni biladiganlar, bilmaydiganlar yo'q bo'lsa kerak degan umiddaman, chunki bu brend ham juda katta bir reklama kampaniyasi bilan kirgan. Teaser deganda nima? Birinchi oy, 1.5 oy skrytiy reklama. Umav. Sizga munosib. Masalan, boshida faqat yozuv chiqardi, Umav sizga munosib. Keyin Rayxon chiqib turib, Umav sizga munosib derdi. Bo'ldi. Ya'ni odamning ichidan qutulash. Shu paytda ichida mahsulotni ishlab chiqaruvchi tarqatishga bir imkoniyati bo'ladi. Reklama ham ketdi.
Ya'ni nimaligini ham ko'rsatmadi. Ya'ni hali qimmatbaho bu aniq nima edi? Nuansini yo'qotmadi. Va tez-tez ishlab chiqib, sekin tarqatib olishga harakat qildi, uspet qildi, ya'ni. Hali savolingizga hali javob bera oldim degan umiddaman. Rahmat. So'ramoqchiman, reklamada, masalan, reklama shitlari bor-a? Yoki televizorda ko'rsatiladigan reklamalar. O'shdagi so'zlarni tanlashdagi mas'uliyat haqida gapirsangiz. Endi albattaki reklama deganda men doim aytaman, eng muhim narsa naming deymiz, nom. Yana o'sha zelyonni chay deymiz yoki yana boshqa nomlar. To'g'rimi? Chiroyli nom bo'lish kerak. Ikkinchi navbatda slogan. Masalan, u hafta sizga munosib. Masalan, to'g'rimi? Sloganam, slogan degan ma'noni so'radingiz-da savolingiz, to'g'rimi? Slogan. Slogan uchun tanlangan so'zlar nabori. Ha, masalan, juda muhim. Masalan, bu sizni mahsulotingizni odamlarni tanishda bevosita anaqa o'rtada turadigan narsa bo'ladi. Masalan, aytaylik, always Coca-Cola. Masalan, muzikasini o'zini qo'ysa hamma taniydi. To'g'rimi? Yoki na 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 bo'ldi, nimaligini hamma biladi. To'g'rimi? Nescafe ligini. Hamma biladi. Ya'ni slogan always Coca-Cola yoki to'g'ri направление beradigan slogan bo'lish kerak. Masalan, parashok reklama qilayotganingizda mazasi yaxshi emas yoki parashok reklama qilayotganingizda foydasi tegsa tegib qolar degan ma'noni bildiradigan so'zlarni gapirmaysiz-ku, to'g'rimi? Faqatgina hali buni mahsulotingizni boshqalardan farq qiladigan mahsulotingizni plus tomonini ko'rsatasiz. Endi nimaga aytmoqchi bo'lganimki, masalan, oramizda masalan biznesmenlar bo'lsa, reklama qilish niyati bo'lsa, reklama qilishdan oldin avvalo birinchi navbatda jamiyatdagi bir muammolarni o'rganib chiqib yoki xabardor bo'lib, keyingina o'sha narsalarni qilish maslahat berardim. Nimaga shunaqa deyman? Chunki kelayotganda ayniqsa men bu sizni mavzuingiz ko'rgandan keyin ko'chadagi billboardlarga qarab e'tibor berib keldim-da. Bittasiga ko'zim tushdi. Hozir aniq wording esimda yo'q, lekin mebel reklamasi edi. Hozir tama xotin mebel emas, eskirsa yo, xotin rus tilida ham shunaqa deganki xotin mebel emas, eskirsa tashlab yuborasanmi, shunaqa tipi shunaqa ma'noda. Deb reklama qo'yishgan ekan, men demoqchimanki, o'zi shundoq ham masalan jamiyatimizga olib qaraydigan bo'lsa, ayollarga nisbatan noto'g'ri bir munosabat mavjud. O'zingiz ham tushunasiz, o'zingiz ham bilasiz. Masalan, birinchi marta agar men bu yengilliklarni o'qiyotgan bo'lsanglar, masalan, yaqinda ham bitta aktrisa shu sababdan vafot etdi. Gruzaykim o'zini otib yubordi, masalan, uni oldin qarshida zo'ravonlik bo'ldi, yo boshqa. Nimaga? Bu degani jamiyatda ayollarga nisbatan munosabat boshqacha, ya'ni ayollarga narsa sifatida qaraladi. Mana shu narsani hisobga olmasdan turib shunaqa reklamalarni qo'yish qanchalik to'g'ri noto'g'ri? Nimaga? Masalan, o'shalarni kimdir tekshirmaydi yoki kimdir masalan, reklama agentsiyalari deyapsa, o'shatda masalan shunaqa specialistlar bormi? Endi avvalambor savolingizga rahmat. Endi общество по защите женщин ishlasangiz kerak sizga? Yo'q. Na bo'lsa kerak. Endi savolingiz o'rinli. Savolingiz o'rinli. Biz albattaki bir hali ruscha qilib aytgan svetskoye gospodarstvomiz, ya'ni ayollarni o'rni, ayollarni значимости kundan-kunga o'sib boryapti. Endi sizni mavzuingizga keladigan bo'lsak, zato men mebelni ko'zimga tushgan qaysi reklamani ayta olaman, bilasizmi? Mebel faqat kuyovga, erkaklarga sotiladi degan reklamani ko'rganmisiz? Ha, tushunasizmi? Uni adabriyat qilasizlar. Aytyapman-ku, obshchisiz pozashita jenshin. Nimaga? Yo'q. Yo'q, men mas'uliyatli biznesni consulting. Aha. Yo'q, endi bu qarang. Gap unda emas, gap ya feminizmda ham emas, men sizga aytsam, chunki feminizm qachon paydo bo'ladi? Qachonki ayol kishini qanaqadir bir nimasi dedim, martabasimi, nima deydi, o'shansiz pastroq bo'lsa erkak kishidan, ayol kishilar o'zidan o'zi
o'shaga qarshi chiqib paydo bo'ladi. Lekin men masalan o'zim feminist hisoblanmayman, chunki agar deylik bizning jamiyatda erkak kishini anaqasi pastroq bo'lganda, balki men erkak kishining haq-huquqini himoya qilib chiqqan bo'lardim. Masalan, buni to'g'ri tushunish kerak. Shunaqa bo'lib qolsa chaqirarmiz sizni. Lekin hozircha afsus bilan. Qani shunaqa bo'lib qolsa, hamma hali ayollar xafa qursa deb bizani chaqirsa, keling bizani yonimizdan oling deb. Demoqchi bo'lganim, o'sha mana shu oramizdagi biznesmenlar bo'lsa, avvalo jamiyatdagi o'sha nimalarni albatta, albatta. Albatta. Boshqa mavjud anaqalar bor, nima deydi? To'g'ri, gapingizga qo'shilishaman. O'shalarni hisobga olib turib, keyin qilish kerakmi deydi? Albatta. Har birta mahsulotni umuman ishlab chiqarishdan oldin mana marketing. Marketing asosiy maslahati nimadan iborat? Siz jamiyatga nima taklif qilishingiz muhim emas. Jamiyat sizdan nima kutadi deyishadi. To есть, предлагайте не то, что вы хотите, а предлагайте то, что хочет общество deyishadi. To'g'rimi? Deshadiki. Поэтому bizga bu narsaga sizning gapingizga nima deyishim mumkin? Albatta, men qo'shilishaman. Bozorni danim suvchi ishlab chiqaruvchi s точки зрения бизнеса. Men aytamanki, bozorni oldin o'rganib chiqish kerak. Albatta. Bozorni o'rganib chiqish kerak, nima, qanaqa talablar. Endi sizning mavzuingizga keladigan bo'lsak, bunaqa mavzular bilasizmi? Bizda umuman reklamani ruxsat berish idoralari bor. Reklama, qanaqadir reklamani osishdan oldin juda ko'p joydan ruxsatdan o'tiladi. Ya'ni hozir nimaga ruxsat o'tmayapti deysiz? Billboardda mana masalan qarang, Sovet bordi, mana oldin qiyinroq bo'lardi. Bir hafta 10 kunda bo'lardi. Hozir 1 kun, 2 kunda olsangiz bo'ladi. Ammo endi propaganda, siyosatga qarshi va masalan ichkilik, chekadigan narsalar va boshqa hokazo bir qonunga qarshi narsalar bo'lsa, ruxsat berilmaydi. Endi bu gapingizni endi umid qilaman, shu reklamaga oid bo'lgan odamlar bo'lsa, eshitib o'tgan bo'lsa, bu narsani ham yetkizib borishsa kerak. Endi men o'ylaymanki, jamiyatimiz juda ayol sevar jamiyat. O'zbeklar. Вы кто? Сочетаешься? Я узбек. Ага, мане ko'zlarimda yaltilaydi, boshqacha bo'ladi. Chunki bizlarning o'zbeklarimiz hamma yerda o'zi qanaqaligini ko'rsatib turibdi. Shuning uchun ayollarga bo'lgan mehrimiz va muhabbatimiz boshqacha. Endi bu reklamani bergan odamlar ham boshqa ma'noda bergan bo'lishi ham mumkin. Sal yumor aralashtirib. Endi yumor juda kerak umuman. Mahsulot yurg'izayotganda, boshqa qilayotganda endi bechara taklif qilayotgan narsa nima? Mebel. Nechta mebelchi bor, bilasizmi O'zbekistonda? Toshkentda o'zida. Bechara nima desin? Mana sizga o'xshaydigan odam ahamiyat berdi-da, ertaga borib oboqishingiz mumkin. Sekin inkognito telefon qilasiz, nechta pul mebelingiz deysiz mumkin. То есть, можете заинтересоваться-da. Bu ham o'ziga yarasha marketing va tryuk. Shunaqa ham bo'lishi mumkin-da, o'ziga yarasha bir ishlab chiqaruvchilarning orasida challenge'lar ketadi, masalan, zastroychilarning orasida challenge'lar ketadi. Endi nima desam bo'ladi bu gapingizga qo'shilishaman. Bu no sama balki men shuni aytyapman-da, balki noto'g'ri tushungan bo'lishlari mumkin. Sal noto'g'ri qo'yildi. Men tushunishim bo'yicha shunaqa tushundimki, ya'ni ayolni bizni almashtirishimiz mumkin emas, bu xayolga ham kelmaydigan narsa. Lekin mebelni bitta oldingizmi, xuddi o'sha ayoldagi bir umr qolmay mebel bilan uni alishtirib turing mebelni. Bemalol, men shunaqa ma'no ketadi. Endi bu yerda qanaqadir kreativni yondashishganda. Yo'q, kreativ O'sha mebelchilarga telefon qilib yuboringlar, shuncha reklama qilyapmiz. Ozgina pul to'lashsin. Ko'rdingizmi? Всё само по себе решилось. Не всё так плохо, как вы думали, деди. Ha. Yaxshi. Ya. Shunga-da, общество по защите женщин. Xo'p. Assalomu alaykum. Mana misol uchun yangi bitta mahsulot chiqarilyapti.
300 million budjet ajratilgan. Misol uchun 150 millioni abrodinaga asosiy vositalarga sarf qilindi. 150 millioni qolgan abrodga, siryoga, boshqa qay usulda misol uchun reklamaga qanaqa pul ajratgan, qaysi foizini ajratgan to'g'ri bo'ladi? Misol uchun budjetda qancha foizini reklama uchun ajratish to'g'ri bo'ladi? Endi qarang, yana bir bor bir narsani aytaman. Mahsul birinchi navbatda mahsulotni turiga. Ya'ni sizni konech pokupatelis kim? Ya'ni bozori degradatsiyasi bor, to'g'rimi? Masalan, anaqasi pastga tushib ketishi bor, masalan, gradatsiyasi bor. Premium class deymiz, medium class deymiz, to'g'rimi? Low class deymiz. Birinchidan kimga mo'ljallanganini buni o'ylab chiqishimiz kerak. Bu bir. Ikkinchidan bizda negласный zakon bor. Katta ishlab chiqarish qilganda bu kichkinagina do'kon yoki hali aytaman hali bir klinika yoki qanaqadir servis ko'rsatadigan sartaroshxonalarga tegishli emas. Ishlab chiqarish qilgan odamlarga negласный zakon minimum 10-15% reklama marketingga ajratish kerak. Asosiy o'sha 100%lik ketkizgan pulini oqlaydigan narsa mana shu kichkina 10-15%. Endi hali aytganimdek, shikolatchi bo'lib qolasiz-ku. Qo'pol qilib aytgandagi sizni mahsulotingizni odamlar siz aytishingiz mumkin, mahsulotim zo'r, sifati zo'r, yeb ko'ringlar, ko'ringlar, haqiqatan boshqalarga qaraganda men yaxshi mahsulot chiqasin deyishingiz mumkin. No, uni hech kim undash kerak. Mana reklamchilar to'g'ri mutaxassis insonni ichida nimani uyg'otadi? Ha, men mana shu narsam deb ko'ray deydi. Avtomatik borib kelib, bitta olib ko'rib, bitta yeb ko'raydi. Ha, o'shanda yeb ko'rdimi? Siz murojaat qilgan mutaxassisning ishini 70% bitdi. Nimaga 70%? Davom ettirgan reklamangiz uni agar повторный покупкаga, ya'ni qaytib sotib olishga olib kelsa 100% bitgan bo'ladi. Loyalnisni oshiramiz, moyillikni oshiramiz. Ha, oddiy tilda aytganda, anu shokolad zo'r ekan-a, kiyob yeb ko'ringlar. Yoki men margarinni ishlatdim, anu yog' ham yaxshi ekan, keyin mashinani ishlatib ko'ringlar. Men sokni ichib ko'ruvdik, sizda bor, mashinadan yana ichinglar, olib bering. Ya'ni moyillik oshiriladi. Shuning uchun qaytib oldimi reklamchiga, ya'ni mutaxassisning ishi bitdi. Endi bizda bir hali sizning gapingizga kulgili narsalar bo'ladi-da, bitta ishlab chiqaruvchi keldi. Ishlab chiqaruvchi keldi-da, meni abarudovni ham 5 tonna chiqazadi kuniga dedi. Xo'p, nechta tonna sotasiz? 1 tonna sotaman kuniga dedi. Yaxshi dedim. Ya'ni hozir sizga bitta konsepsiya qilib beramiz. Yur, o'sha qanaqa reklama qilsak, sizning mahsulotingiz birinchidan taniladi. Albattaki sizlar 1 million dollar tashab ertaga, "Oke, mening mahsulotimni hamma yotib olib yesin" desa, og'imizga keladi bu 1 million dollar. Ishlagimizga keladi. Ammo sovest не позволяет deyman-ku. Hali mana nimaga? Chunki hech kim yotib olib, hali hamma narsani chetga surib olib yugurib borib olmaydi. Qonun qoidasi bor. Shu odamga aytdimki, "Xo'p, shuni mamnaqa yo'nalishda qilganimiz ma'qul. O'shanda biza определённо o'zimizdan tajribamizdan kelib chiqqan holda 60-80% gacha suvdan ko'tarish imkoniyatimiz bor" deb endi o'zgarish hisobotlarini qildik. "Ha" dedi. "Unda" dedi, "men 5 tonnagacha suvdan chiqarkan" dedi. "Ha" dedi. "Unda men yaxshisi nima qilaman" dedi. "Men yana 5 tonnalik abarudnaga pul tika qolay. 10 tonna qolay. Keyin men reklamani o'ylayman" dedi. Mafkurani qarang. O'zi 1 tonna sotyapsan. Xayollar quyonlarni ko'paytirib tashadilar akamlar. To'g'rimi? Boy bo'lib palvantida yotibdilar Dubayda, mazza qilib gavaralanchak. Bir og'iz tushuntirib berganda, "Uh" deb ko'zlar yondi. Shu bilan reklama qilmadi, shu bilan ko'rinmayapti bu odam. Uyalsa kerak-da yonimizga kelishga-da. Ya'ni sizlar spros'ni ko'tarishga harakat qilishingiz kerak. Men aytadiki, "Voy, talab oshib ketsa-chi?" A bu har bir ishlab chiqarish orzusi-ku, talab oshishi, to'g'rimi? 10 ta narsa ishlab chiqarsang, 20 taga talab kelsa, ertaga qo'rqmasdan kredit ham olasan, qarz olasan, abarudnani o'shanda olib kel, baraka top ko'r. Hozir hali sotilmayotgan narsaga abarudni olib kelib, pul tikib nima qilasan? Oldin bo'ladigan ishni qilgin. Odamlarda talab, talab oshdir, mahsulotingga bo'lgan mehr oshdir, mahsulotingga bo'lgan hurmat oshdir. Ana o'shandan keyin siz diktovat qila olasiz. Mahsulotingizni ustida men keyin ko'plab savol beradi, masalan, mahsulot arzon kirib qo'yganmiz. Mana mana mahsulot hamma taniydi, o'simdan kirganmiz. Mana mahsulot xuddi shunaqa sifat.
to'qqizdan kirganmiz odamlarga tanitish uchun. Xo'p, nima qilish kerak? Oshirishimiz kerak. Narxini oshirishimiz kerak. Sizlar mahsulotni tanitib olganingizda ekan, odamlarda ishonch uyg'otib olganingizda ekan. Mana standart. Mana masalan, bitta adikalon ishlatamiz. Dior Home Sport masalan, to'g'rimi? Qachondir reklamasi bizga ishlagan, oldi. Yaxshi ko'rib qoldi. Hech almashtiradigan niyat yo'q. Sipsi maza qilamiz. Hamma hillagan voy surxidis keladi ya, o'kay deyshat. Qo'pol qilib aytgan. Shu fikrlarni o'zgartirishim uchun, boshqa adikalon sizga oldirishim uchun qancha kuniga necha marta va necha oy ichida ichishim kerak? Bu ham reklama. Nimaga George Armani kurtkasi $1000 olamiz? Zara'ni kurtkasi $50 turadi. Farqi yo'q. Bir yilda keyin moda ketadi. Berib yuboramiz. Brand. Brand sotib olamiz. Shuning uchun doim bitta biznes ishlab chiqarish boshlaganda sizlar oldindan plan qilishingiz kerak bo'ladi. Menga keling demayman. Mutaxassisga murojaat qilinglar. U qo'shningizni qizini, erini, jiyaniga emas, de, mutaxassis. Reklama mutaxassis. Ha, qayerdan bilsanglar bo'ladi. Kiringlar saytiga, qilgan ishlarini ko'ringlar. Kim bilan ishlagan, nima ish qilgan, qanaqa natijaga ega bo'lgan. Ana o'shanda sizlarni ishingizlar bo'limini cho'tkiroq bo'ladi. Hali klub aytaman, mahsulot chiqazib qo'ygan, abarudniyalari zo'r, hammasi yaxshi, reklama yo'q. Sassa achsa nima qilasiz? Yotib olib, sassiqsan, achigansan deb hillab, mazza qilib yotasizmi? Qo'lingiz bilan ushlasa bo'ladi-ku deyman. Reklamani ushlab bo'lmaydi-ku deyman. Reklamaga ketqishga ayamanglar. Reklama ham shunga o'xshaydigan bir sarmoya, hali biznesingizni qurish uchun bo'ladigan sarmoya. Bu siz qiyin bo'ladi. Hali aytaman, agar rakka qarshi yoki choy to'kilishga qarshi dori bo'lmasa, agar boshqa mahsulot, standart mahsulot chiqarsangiz, qiynalasiz. Assalomu alaykum. Mana hozir anaqangizga qarab bilyapmiz, shu reklama biz uchun muhim. Ya'ni mana e'tibor brendni ko'tarish kerak, to'g'rimi? Targetning reklamasini ishlash kerak. 25-kadrda bo'lsa, to'g'rimi? Endi masalan, men shularni qiziqyapti. O'sha brendni ko'tarish uchun nima qilish kerak? Targetni yo'lga qo'yish uchun nimalarga e'tibor berish kerak? 25-kadrni shu miyasiga quyish uchun nimalarga ko'proq e'tibor berish? Ya'ni formulasidanmi bir chuqurroq kirsak deb aytdim. Keyin yana bitta oxirgi savolim. Hozir 21 asrda deydi, emotsiyaga aloqador bo'lmagan reklama, ya'ni emotsiyaga ta'sir qilmasa u reklama emas deydi. To'g'rimi? O'sha emotsiyaga emotsional reklama ishlash uchun nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Xo'p, ikkinchi savolingizga rahmat, chiroyli savollar bo'ldi. Ikkinchi savolingizga javob berishdan boshlayman. Emotsional to'g'ri reklama qilish uchun mutaxassisga murojaat qilish kerak. O'tirib o'zingiz o'ylashingiz kerak emas. Mana bizda hozirgi kunda ishlab chiqaruvchilar miyaga, kreativga pul to'lashga tayyor emas. Vaholanki dunyo bo'yicha masalan, kreativga qanaqa pullar ajratiladi, bilasizmi? Usta mana aytaylik, Nicole Kidman bilan birga 2004-yil eng qimmat reklama olingan. $42 million turadi Chanel'ga. Chanel'ni savdosi mashinada oshib ketgan. Ssenariy yozgan odamga bilasizmi, necha pul berilgan? 1 milliondan oshib pul berilgan. Ssenariyga. Tushunasizmi? Bizda ssenariyga $100 ham bermaydi hech kim. $100. Nima u? Nima to'rtta narsa yozibsan, yozibsan-ku deydi. Au inson o'ylaydi. Inson solishtiradi. Inson masalan kechasi bilan uxlamaydi. Tvorchiskiy odammiz deymiz. Mana bizlar reklamchilar, bizlar tvorchiskiymiz. Nimaga? Sizga 2 qo'shib 2 necha? 4. To'g'rimi? Bizda 400-597 ham bo'lishi mumkin-da. Bizlar reklamchikmiz-da, tushunasizmi? Shuning uchun mutaxassisga murojaat qilish kerak. Masalan, yaxshi emotsiya, to'g'ri. Мы в первую очередь покупаем эмоции deydi. Emotsiya nimada? Mana masalan, emotsiya deganda bitta sirni aytaman. Emotsional mahsulot sotayotganingizda bespro'igrishni variant nima bilasizmi? Bolalar, hayvonlar. Shu ikkita yo'nalishni ishlatsanglar, bolalarni ko'rib odam voy, ana shirinligini deb ham esda qoladi, sotib olishi mumkin. Yoki ana kuchuvcha, mushuvchalarni ko'rsa, voy, mana shirinligini deydi. Masalan. Shuning uchun emotsiya deganda tam golos rabotaydi-da, ishlayaptim уже. Emotsiya deganda bizga ko'proq nimaga ahamiyat beramiz? Sizga gapingizga qo'shilaman. Bizda sentimental emotsiya emas. Bizda ko'proq nima zo'r bo'lib ketadi? Yumor. To'g'rimi?
yumur. Mana bizda yumur ko'p ish qilganmiz. Masalan, anu Rasulov eshigini ko'rganmisizlar? Shukr ekan bilan birga, ha? Voy qoch, voy chetga qoch, chetga qoch deydi-ku masalan. Yumur. Nimaga? Chunki mahsulotingiz oluvchi kim? Oddiy inson. Oddiy inson nima qiladi? Kabinetda pachkalab dollar sanab yotmaydi, u mehnat qiladi, to'g'rimi? Mehnat qilib uyga keldi, televizor ko'rdi, boshqa bo'ldi. Ko'rganda sal bo'lsa ham jilmaysa, sal bo'lsa ham bir nastroyeniyasi ko'tarilsa, sal bo'lsa ham nastroyeniyasi ko'tarilsa. Bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu bir. Endi ikkinchi savolingizga javob. Bu birinchi savolingizga javob qarang. Siz hamma aytib o'tgan narsangiz bor-ku, bitta protsessda bo'ladi. Brand ko'tarish, target topish va nima dediz yana? 25-chi kadr. Bu hammasi общий, целый, bitta narsa. Mana masalan, bizda reklamchilarda konsepsiya. Konsepsiya deganda nima? Mahsulotni olib keldingiz. Menga sovun olib keldingiz. Men bitta Oliviyani sovun qilgan, Oliviya degan sovunni reklama qilganimizdan keyin 3 ta asosiy sovun konkurenti kelgan. Fox ham kelgan, Fabian ham kelgan, Silk ham kelgan. Hammasini reklamasini qilganmiz. Endi biznes bu, chunki Oliviyanikini qilib olganmiz. Ya'ni aytmoqchiman, konsepsiya nimadan iborat? Shu mahsulotni qanaqa qilib ko'rsatganimiz ma'qul. Shu mahsulotni o'zini yo'nalishlari bor. Biz endi virusnis degan narsani ishlab chiqazganmiz 25-chi kadrga kirgizadigan. Endi u narsani men masalan, hozir nimadan iborat, qanaqa iborat, ichkarigacha kira olmayman. Chunki bu hali sekretni oruje bizani-da, masalan, mahsulot yurgizadigan bir qiziqtiradigan narsa bo'lsa, biz sizga konsepsiyani ishlab bir razrabotkasini qilib berishimiz mumkin. Sizning mahsulotingizga bog'liq. Endi 25-chi kadr deganda bitta sirr aytishim mumkin. Prisutsviye tovara везде. Televizor qo'ydingiz, bu yoqqa oldingiz, bu yoqqa oldingiz, internetni ochdingiz, mashinada ketyapsiz, yoningizda avtobus o'tib ketyapti, LED monitorda ko'ryapsiz, metroga tushdingiz. Masalan, hamma yoqda prisutsviye tovara, ana o'shanda effektga ega bo'lamiz. Ha, bu qimmat-ku deyishadi. Sizlar uchun qimmat, chunki sizlar hali qo'shningizlarning qizini, jiyanini orqali borgansizlar. Mutaxassisga kelsanglar, sizlarga ancha arzon tushadi. Mutaxassislar biladi qanaqa yurish. O'sha ketqizgan 5 sim pulingizni shunaqa to'g'ri ketqizishingiz kerak, ertaga ozgina bo'lsa ham feedback olishingiz kerak. Feedback bo'lmasa, reklamaga bo'lgan hurmatingiz, reklamaga bo'lgan ishonchingiz yo'q bo'ladi siz. Reklamasini ham, o'zini ham, onasini ham, televideniyasini ham deydi. Shunaqalar ham bor edi. Kelgandan keyin biz mafkurasini o'zgartirib berganmiz, ko'rsatib berganmiz. Ha, shunaqa ham bo'lishi mumkinmi degan. Brand to'g'ri. Brandga asosiy ular qilamiz. Targeting deganda qarang, targetingi ko'proq iste'mol bizani mahsulotlarimizni iste'mol qiladigan odam kim? Mahsulotimizni iste'mol qiladigan odamni jalb qiladigan narsa. Hali aytdim. Shag'amni pokupatelyi, trubani pokupatelyi har xil. Targeting shu. Ko'proq targetingi biz SMM направление, ya'ni SMM deganda nima deb tushunasizlar? Da, social networks deymiz-da, to'g'rimi? Ya'ni hozirgi kunda biz uchun juda muhim narsa. Hozir ko'plar tushunmayapti bu narsani. Hozir arzon bizda. Nimaga internet sal sekinroq, sal qimmatroq. Vaqt-vaqti bilan digitalizatsiya bo'ladi. Digitalizatsiya degani nima degani? Masalan, men Murod akam, yaxshi akamizlar, Murod Buildings-a, mana masalan, men ularga targetman. Next One-ga deymiz masalan. Nimaga? Men futbolni kanal tomosha qilib o'tiraman. Internetga kirdinglar, Yandex, ya ana Google, любой platformaga. Eng qiziq joyida faqat reklama chiqadi. 10 sekund. Olib tasha olmaysiz. O'chirib tasha olmaysiz. Qilasiz, kutasiz. To'g'rimi? Bitta sokas, ikkita sokas, uchta sokas. Ha? Ha, to'rtinchisida kesda qola qolsin deysiz, ha? Ha, urdingiz-a meni, ha? Mana vitaminchiklarga. Zo'r ekan, kстати. Rahmat aka. Shuning uchun digitalizatsiyani ham o'rni juda muhim. Digitalizatsiya degani internet reklamani oson narsasi nima? Biz raqamlar qila olamiz. Mana biz qanaqa raqam qilamiz? Sizning mahsulotingizni oluvchisi kim? Ha, ayollar. Okay. Ayollar qaysi biri? 25 dan tepa, 50 dan past. Okay. Qaysi oblast? Средний достаток qanaqa? Средний достаток bunaqa. Ha, ha, ha qilib kesib-kesib sizni targetingizda topamiz. Ana o'shalarga urushni boshlaymiz. Hammaga kelavermaydi bu narsa. Imini sizning mahsulotingizni mijozi bo'la oladigan keladi. Masalan, kimdir balu boqadi.
Balu boqadi-di, Zo magazinga boradi har doim. Masalan, bir oyda bir marta Zo magazinga boradi. Bu odam yangi akvarium ishlab chiqaruvchiligi mijoz bo'la oladi. O'shanga qarab turib yangi akvarium bo'yicha reklamani berishni boshlashadi. Shuning uchun targeting ham vaqt kelib juda muhim narsa bo'lib qoladi. Chunki endi hozir osmonga otadigan, havoga otadigan paytlar o'tib ketdi. Konkurentsiya kuchli. Pokupatel tanlashni boshladi. Oldin nima bo'lardi? Masalan, ba'zi bir masalan insonlar, masalan, ruslar deymiz-a, deb biz masalan, hali o'zini hurmat qiladigan rus keladi-di, qimmat kalbasidan 200 gram oladi. O'zbekel nima qilar? Eng arzon kalbasidan 2 katta palkasini olib ketardi. Endi ishlab chiqaruvchi ham sifatga ahamiyat beryapti. Reklama, masalan, ishlab chiqaruvchi ham, iste'molchi ham. Biz shu narsani hamma plus minusini ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Endi yana bir bor aytaman, siz bergan savollaringiz hammasi v одном целом, bitta osh. Bitta osh bo'ladi. Mana masalan, bizga kimdir telefon qiladi. Endi Shaks Media'da to'g'risida 2 og'iz aytadigan bo'lsak, Shaks Media bizani reklamadagi agentligimiz 360 deb 360 degani A'dan Y'gacha ham qilamiz dedim. A'dan Y'gacha o'sha marketing investment, targeting, productionimiz bor, o'zimizda hamma roliklarni o'zimizda qilganmiz va bozorga to'g'ri olib kirib berish. Qana qilib to'g'ri olib kirib berish? Mana masalan, Vlastelin kolets hamma ko'rgan, to'g'rimi? Oxirgi seriyasida ani o'g'irlarni ani kottasi toqqa chiqib oladi-ku. Davaytsa bittasi ani karneyni chalsa ani aytdim, do yurishni boshlaydi. Davaytsa bu bayroqni mundoq-mundoq qilsa betta yurishni boshlaydi. Tepaga chiqib olishimiz kerak-di. Bozorga mundoq kirayotganda har tomonlama kontrol qilib turishimiz kerak. Kontrol qilishimiz kerak. Bu mutaxassis majbur shunaqa qilishga. Agar shunaqa narsa qilinmasa bu yaxshi mutaxassis hisoblanmaydi. Endi ishlab chiqaruvchini asosiy maqsadi nima? Mahsulot sotish. To'g'rimi? Mana bizda shunaqa narsa ham bo'lgan, hali yana o'zbekcha biznesga qaytib kelganda aytaman. Bir inson keldi, u ham mashhur bitta brend. Endi keldi-di, reklama qilishim kerak. Хорошо. Bunaqa yo'nalishda qilamiz, bunaqa qilamiz deganda, ha. Buni o'zim gaplashdim. Ye dedim. Siz nima ish qilasiz dedim. Men sexi boshlig'iman dedi. Marketing bo'limini boshlig'iman dedi. Salesi boshlig'iman dedi. Ye dedim, siz 7 ta kalla, 75 ta qo'lingiz bor ekan dedim. Tushunasizmi? Ha, reklama qildi. Qanaqa reklama qildi? Bizdan eshitib olgan konsepsiyasini qildi, lekin 3 barobar qimmat qildi. Qo'pol qilib aytganda. Shuning uchun yana bir bor aytaman, iltimos, mahsulotni mutaxassisga topshiringlar. Mashinani haydashga bola chaqa bilan qanaqa shopir o'tkazasizlar? Kecha o'qishni bitirgan shopir o'tkazasizlarmi? Ha? Hech qachon o'tkazmaymiz. Hech qachon topshirmaymiz. To'g'rimi? Yaxshi tajribasi baland bo'lgan insonga murojaat qilamiz. To'g'rimi? Rahmat savolingiz uchun. Yana xursand bo'laman savol bersangiz. Savol berganingiz yaxshi. Servis, masalan, qanaqa servis? Xo'p, tur firma. Endi sizni yo'nalishingiz spetsifikki hali aytganimdek, to'g'rimi? Bu xalq iste'mol qiladigan mahsulot emas. Sizni birinchi navbatda boshqa tur agentliklardan farqingiz nima? O'zingiz uchun topishingiz kerak. Bu bir. O'zingizni boshqalardan farq qiladigan, balkim siz hech kim yubora olmaydigan joyga yubora olasiz. Balkim sizni o'zingizni hozir tur firmalarga imkoniyat berdik-ku arzon narxda hali mashinalarni biz Rostamovshga olib kirish. O'shanga o'xshaydigan bir 10 ta mashinangiz bo'lishi mumkin. O'zingizni noyob fishkangizni topib olishingiz kerak. O'shani topganingizdan keyin, xo'p, targetingizni topishingiz kerak. Sizga katta reklama qilish shart emas. Siz targetingizga qarab SMM направлениеda urishingiz kerak. Ozgina outdoor, ya'ni ko'cha reklamada urganingiz yaxshi. Nimaga? Chunki sizda количество emas, sizda качество. Sizga 1000 ta klient kerak emas, qila olmaysiz 1000 ga xizmat qilib bera olmaysiz. Sizga 20 ta bo'lsin, mulla jiringli bo'lsin, to'g'rimi? Kelib to'ladi, da zaplatiliti. Shuning uchun shunaqa asosiy spesifik tomonlarga ahamiyat berganingiz ma'qulroq. Birinchi navbatda. Eshitaman yana. Hozir
televideniya reklamasi haqida gapirdingiz. Juda ko'p iste'molchilarga qiziq bo'ladigan narsa shu kunda ko'rsatuvlarda reytingi yoki kanallarda reytingi. Shu texnologiya joriy qilinishni boshladi deb eshitdik-ku, lekin hali tajribada haqiqatan ham shu kunda hozir media planning qilinsa, ya'ni o'sha televideniya reklama bir qanaqadir reja asosida rejalashtirilsa, qanaqadir reytinglar hozirgi kunda bormi? Real aliga ishlatsa bo'ladigan, ya'ni o'sha kanalda reklama berishni qiymatini asoslab beradigan shunaqa texnologiyalar bizga kirib keldimi yo hali ham biz orqadamizmi bu masalada? Chiroyli savol, rahmat. Albattaki, masalan, IMS degan kompaniya kirgandan keyin IMS degan bir ya'ni xalqaro kompaniya kirdi. Bu to'g'ridan to'g'ri bevosita beriladigan reklamalarni filtratsiyasini qiladigan, ya'ni oldin to'g'ridan to'g'ri bevosita kanallar bilan shartnoma tussak bo'lardi. Hozir faqat ular orqali ishlashga ya'ni majburmiz. Chunki buni plusi ham bor, minusi ham bor, lekin plus tomonlari ko'p va ular Kantar degan kompaniyani jalb qilishgan. Kantar degan kompaniya nima qiladi? Masalan, hozirgi kunda butun viloyatlarda bir 400-500 taga yaqin respondent bor. Bizani tilda people metri deyiladi. Ya'ni insonlar qaysi передача, qaysi kanallarni ko'proq ko'radi, shu oilalarga shu people metrlar tarqatilgan. Dunyo praktikasi shunaqa. Masalan, dunyo praktikasi chet ellar yoki Rossiyada avtomatikki bo'lishi mumkin. Televideniyani boshqa kanalga oldingiz, chiqib ketib yozadi. Bu yerda shunaqa murojaat qilinganki, ya'ni shu respondentlarning oilasida qaysidir kanalga ko'proq ahamiyat berilsa, ko'rilsa, o'sha knopkani qo'lda manualni bosish. Endi men skeptikman. Qanaqa skeptikman? Ha, kanal reytingi bu kim uchun kerak? Kanal reytingi ko'proq nima edi? Bukvayetlik kerak. Birinchidan, ikkinchidan chet el kompaniyalari kerak. Nimaga? Masalan, bitta chet el brendi bizaga murojaat qilgan. Biz konsepsiyani ishlab bo'ldik, ko'rsatdik. Bu odam mundoq qaradi. Bizaga ani Simeon Vasilich bu noto'g'ri dedilar dedi. Nimaga? Kim u Simeon Vasilich? Bizani marketing bo'limimizning asosiy marketolog. Yaxshi, qattalar ular desam, Kiyevda o'tiradilar dedi. Ha, qachon kelib ketganlar desa, umuman kelmaganlar dedi. Baraka topkir deb hali aytadiki, onangni duvorgim keldi de. U Kiyevda o'tirgan Simeon Vasilich mani 40 yildan beri yashab kelayotgan O'zbekistonimda qanaqa marketing va xot qilishni yaxshiroq bilarkanlar de bizaga qaraganda. Nimaga? Chunki bu chet el firmalari shu narsaga standart qaraydi. Ammo men nimaga skeptikman deyapman? Oringlarda bormi? Faqat bitta kanal ko'radiganlar. Mana 4 ta kanal aytaman. My 5, Zo'r TV, Milli, Sevimli. Faqat bitta kanal ko'raman deydiganlar bormi? Ayashi. Ayashi. Nechta kanalimiz bor asosiy ko'radigan? 4 ta. Xo'p, 10-15. Xo'p, boshqa o'sha 10-15 talarning boshqa orasida asosiy ko'radiganlarimiz nima? Shu 4 tami? Bir 45 ta bo'lsin, chasni 100 ta bo'lsin. Keyin bu sistemani kirgizganimiz yaxshi. Yo'q, kirgani yaxshi. To есть qaysidir передачаларning reytinglarini o'rganib turganimiz zo'r. Yomon emas. Ammo reklama beruvchi, ishlab chiqaruvchi uchun bu narsaga asoslanish noto'g'ri. Ha, bizani hali aytganimdek, virusni konsepsiyamiz nimadan iborat? Prisutsviya hamma yoqda. Hamma kanalni prisutsviya qilib beramiz. Masalan, yoki boshqa mutaxassisga boradigan bo'lsangiz, shunaqa narsani aytishingiz kerak. Ha, menga shunaqa plan nastupleniya beringlarki mani prisutsviyam bo'lsin. Hali reklama boshlanganda boshqaga olganda tars chiqib kelaversin. Ya'ni bu narsa qanchalik effekt bo'lgan hozir qilingan ishlardan ko'rsatayotgan men tushuntirib o'taman. Muhammadali aka, endi bu yog'i hali coffee break'ga vaqtimiz yaqinlashganini inobatga olib, xudo xolasa birinchi qismdagi kommentlar bo'yicha yana coffee break'da gaplashib, ikkinchi qismda chiroyliroq qilamiz degan fikrimiz bor. Men Shahzod Bahodirov akamizni chaqirdim, hozir onlayn bizni tomosha qilganlarga. Hozir bular yana ertaga bitta filial ochishimiz kerakdi, agar imkon bo'lsa. Infaktor 320 taga yaqin kontenti YouTube'da bor ekan. Bobur Akilxanov,
Murat Nazarov'dan keyin 3-chi mestida bularni ko'rsatib o'tiribdi. Nachit qanaqadir ma'noda muxlislarni qalbidan joy oldi yo hali nima edi? Thompson nima edi uni qahramonlari? Harry Potterga o'xshaganlar uchunmi, boshqasi uchunmi yoki Galasavan natijasi yana bir marta aytamiz, har bir segmentda o'zini ajdanisi boshqacharoq bo'ldi. Webinar tomosha qilganlarga aytamizki, sizlar generation segment hali ona ana non yoki boshlang'ich nimalarni qaraysizlar. E-speakerlarimizga ham iltimos qilamizki, bu yoqqa keladiganlar biznes egalari, biznes rahbarlari va biznes top menejerlarga moslangan formatda podacha qilamiz. Hali ona ana nonni webinar formatga bo'ladigan bir nima qilamiz degan bir o'zimiz uchun aniqlik kiritib oldik. O'shaning uchun balki ertaga bu yerda o'tirgan biznes egalariga, rahbarlarga bular mavzular qiziq bo'lmas, lekin bir yilda ichida 1.5 ta bola o'qityapman, 50 tadan xodim ishlatyapman, 21 yoshdaman degan odam uchun bo'lmadi deganda bolalarimiz yo jiyanlarimiz nimandir qoyillatgan ekanki, qayta bitta ko'ray, o'zimiz farzandlarga bir tavsiya beraman degan ma'noda i har doim aytamizki, ajidani to'g'ri qilishimiz kerak. Hamma speaker har xil. Kimdandir ko'ynimiz to'ladi, kimdandir ko'ynimiz to'lmaydi, kimdir padachasi bunaqa, kimdir xarizmasi bunaqa. O'shaning uchun nasib qilsa ertaga webinarda nima mavzuni yoritishga harakat qilamiz, qanaqa padacha bo'ladi. Fursatdan foydalanib, ana onlayndagilar, offlayndagilarga qisqacha aytib o'tsangiz, keyin kofe breakga o'tamiz. Rahmat kattakon, Hasan aka. Assalomu alaykum hammaga. Xudo xolisa ertangi bo'ladigan soat 9 da webinarimiz bor. Azgicha o'zim haqimda aytaman, ko'pchilik Harry Thompson taniydi. O'sha kilichkamiz bor. Shuni ham asnosida Thompson School deb o'sha o'quv markazimizning nomini, nodavlat ta'lim muassasasi nomini qo'ydik. 1 yil davomida xudo xolisa ertangi bo'ladigan webinarimiz ko'proq mana M Factor survey ham bo'libdi. O'sha so'rovnomasi 70% auditoriyamiz o'sha 30 yoshgacha bo'lgan, 25 yoshgacha bo'lgan. Aytaylik o'sha ishlaydiganlar, studentlar yoki bo'lmasam o'sha biznesimni boshlayman deb yurgan akalarimiz, ukalarimiz ekan. Xudo xolisa o'sha ertangi bo'ladigan webinarda mana shu 1 yil davomida juda ham qiyin bo'ldi. To'g'risi 21 yoshman, endi hali 22 ga to'laman. O'sha yosh bo'lib turib, qanaqa qilib aytaylik to'g'ri qadam qo'yish yoki to'g'ri qadam qo'ygandagi faktorlar qanaqa bo'ldi? Mani o'zimda yoki bo'lmasam o'sha yosh bo'lib xato qilgan qadamlar qanaqa bo'ldi? Bu ko'proq o'sha vaqt bilan bo'ladi. Ko'pchilik savol so'raydi, mana o'zingiz yoshsiz, qanaqa bunaqa bo'ldi yoki qayerdandir o'rgandingizmi yoki orqangizda kim turibdi, mentoringiz kim? Dedi, mana shu savollarga ham javob beramiz. Ko'proq ertaga savol-javob tarzida o'tkazishga harakat qilamiz va o'sha ko'proq men yana aytaman, yosh mana institut endi bitirayotgan yoki institutga kirgan, lekin hali institut bitirgandan keyin qayerdan chiqishini bilmaydigan yoshlarimiz uchun bo'ladi. Ko'proq kontentimiz o'sha beginner uruvindagi, boshlang'ich uruvindagi tadbirkorlarimiz uchun bo'ladi. Xudo xolisa, agar tomosha qiladigan bo'lsalaringiz, aytganlardaqa farzandlaringiz bo'lsa yoki bo'lmasam jiyanlaringiz bo'ladigan bo'lsa, xudo xolisa, ular bilan ham o'sha fikrlarimizni, o'sha muvaffaqiyat va mag'lubiyat faktorlari haqida gap o'tamiz. Rahmat Chavvat. Muhammad Ali aka sizga rahmat. Hazirlar bo'lmasa kofe breakga chiqib, 9-da suhbatimizni davom ettiramiz. Sog' bo'linglar. Salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat. Anaqada bizani yigitlarga aytamiz, konsener